Robbi jammilna bi'ilmin wahdina dunya wa din. Assalomu alaykum. Birodarlarim, vafot etgan insonlarning ko'pchiligini his qilgan pushaymonligi nima ekanligini bilasizmi? Bilib bilmay shaytonni moliyaviy maslahatchilari o'laroq ko'rishganlaridir. Shaytonning hiylalari. 3-qism. Ular qiyomat kunida hayotga qaytarilishlari uchun Allohdan yana bir imkon so'raydiganlardir. Nima uchun? Shuning uchunki infoq qila olsinlar va sadaqa bera olsinlar. Shaytonning hiylasi qachon sadaqa berayotgan bo'lsak, bizni kelajak haqida xavotirga solishdir. Aqlimizga ssenariylar keltirishni boshlaydi. Masalan, aytadiki, sen hali uylanishing kerak. Shuning uchun tiyinni tiyinga qo'shib, pul yig'ishing kerak. Sen farzand kutyapsan. Tadqiqotlar shuni ko'rsatdiki, bir bolani 17 yoshigacha katta qilish 230 ming dollarni tashkil etar ekan. Va siz haligacha sadaqa berishni o'ylayapsizmi? Albatta, sizning 1000 dollarlik sadaqangiz dunyodagi ochlik muammosini hal etmaydi. Tinglang, siz iqtisodiy beqarorsiz. Shuning uchun shu on sizning sadaqa berishingiz uchun qulay fursat bo'lmasligi mumkin. Balki kelasi yil deysiz. Bu ayni shayton. Bu ayni shayton. Va shu shayton Facebook reklamalarida va boshqa yerlarda o'rtiga chiqib, pullarimizni sarf qilishimiz va eng foydasiz narsalarni sotib olishimiz uchun bizga tavsiya berishga urinadi. Uning zararli iqtisodiy tavsiyalarini har tomonimizda ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun biz Allohdan ikkita iqtisodiy tavsiya olaylik. Birinchisi, ayni sadaqa berayotganingizda yoki zakotingizni berayotgan oningizda kelajagingiz haqidagi o'ylarni va ishdan bo'shatilishingiz ila bog'liq xavotirlanishga yoki va hokazolarga boshlagan oningizda sizdan emas, shaytondan kelgan bu o'ylarga a'udhu billahi minash shayton, Allohim meni shaytondan himoya qil deyishla nuqta qo'ying. Shayton sizdan qochajak va iqtisodiy donishmandligiga chek qo'yajak. Va ikkinchisi, Allohning va'dasini eslang. Alloh sizga o'zidan mag'firat va fazlni va'da qiladi. Bergan sadaqamiz taqdirimizni emas. Bu ham bo'lganida mo'jiza bo'lardi, ammo yo'q. Alloh bergan sadaqamizdan ham ko'prog'ini bizga qaytaracak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam so'zlariga ko'ra, cho'lda yurgan bir odam bor edi. Bu odam bir bulutdan ovoz kelganini eshitdi. U ovoz falon kishining bog'ining ustiga yog' dedi. Bulut bu ta'limotni olib harakat qila boshladi. Odam eshitgan narsasidan karaxt bo'ldi va bu bulutni izidan kuzatishga qaror qildi. Bulut to'xtagunicha kuzatishda davom etdi va so'ngra qoyalik bir zamin ustiga yog'di. Suvning oqishi mumkin bo'lgan ko'p kanallar bor edi. U yoqda, bu yoqda, shu yoqda bir kanal. Ammo butun yomg'ir belgilangan bir kanal ustiga yog'di. Allohu akbar. Holat yana ham hayratlanarli holga kelyapti. Odam suvning bog'iga kirishi uchun kurakla yo'l ochayotgan bir kishini ko'rgunga qadar u kanalni ta'qib etdi. Odam bog'ning sohibiga isming nima deb so'radi. Bog'ning egasi ismim falondir dedi va u odamning bulutdan kelgan eshitgani ayni ism ila javob bergandi. Bog' sohibi odamga nima uchun ismimni so'rayapsan deb so'radi. Odam aytdiki, bu suvning oid bo'lgani bulutdan, bu suvni olib kelgan bulutdan bir ism eshitdim. U ovoz falonchining bog'iga yog' degandi. Puling va bog'ing ila nima qilasan? Birodarlarim, odam hayratdan qotib qoldi. Bu bog' egasi nima qiladiki, ichida yomg'ir bo'lgan alohida bulut cho'lning o'rtasida faqat uning uchun keltiriladi. Bog'ingda nima qilyapsanki? Bog' sohibi aytdiki, holat shunday ekan va bulutdan shunday bir narsa eshitgan ekansan, molimni qanday saflaganimni senga aytaman. Yerning mahsulini uchdan birini sadaqa o'laroq beraman. Allohu akbar.
Haqiqatda buni lozim tutishimiz kerak. Maoshini olgandan keyin qiladigan ilk narsa sadaqa uchun bir chekkaga pul ajratmoq bo'ladi. Bu birodar 33% ni ayirish ila Allohga juda katta bir tavakkul qilgan. Alloh hammamizni panohida asrasin. Amin. So'ng aytdiki, 3dan birini o'zim, oilam va bolalarim uchun sarflayman va oxirgi 3dan birini esa kelajakka sarmoya o'laroq saqlayman. Birodarlarim, agar sadaqa qilsak, Allohning iqtisodiy tavsiyasiga ishonchimiz asosida biz ham bitta bulut qo'lga kiritishimiz mumkin. Bizning bulutimiz mashina olarkan manfaatli bir kelishuv yoki biron bir zarardan himoyalanishimiz bo'lishi mumkin. Abu havo qanday bo'lishidan qat'iy nazar, u bulut keladi. Ne'matlar ustimizga yog'ilacak. Chunki shayton bir xilakordir. U Alloh esa ar-Razzoqdir. Aslo va'dasiga xilof qilmas. Boshqalarning ham foydalana olishi uchun bu videoni ulashishga malollanmang. Assalomu alaykum.